Kijk aan de bab, half jongen weer. Iets gemuurde. Mana, hormatli azizlar. Hol qurilish kemasidan arabus bilan zavqozi Rasul buzishni boshlagan. Mana. Shunaqa yaxshi makon, reabilitatsiya markazi hech kimdan ruxsatsiz buzilyapti. U yerda men 3 ta farzandim bilan yashayapman. Lekin hali mana yashil izgaret qurilmagan. Qurilish boshlansa bilasizlar ruxsat kelgandan keyin yashil zaborlar qo'yiladi. Bu yerda tirikjon yashamasligi kerak. Bizlar tirikjonlar yashayapmiz bu yerda. 3 ta farzandim bilan men yashayapman. Reabilitatsiya markazi. Reabilitatsiya markazi ham o'sha yerda joylashgan. Bu Arabov bilan Rasul Zavxoz hali buyruq kelmasdan hamma joyda buzib talon-taroj ishlar boshlangan. Men 3 ta farzandim bilan reabilitatsiya markazi qayerga ko'chamiz degan savol bor. Hokim tirikmi? Surxondaryoda Termiz shahrida tirik inson qolganmi? Bu talon-tarojga kim javob beradi? Buncha talon-taroj, men 3 ta farzandim bilan mana shu 1-etajda yashab o'tiribman. Boradigan joyim yo'q, uyim bitmagan hali. Menga uy berishi ham ma'lum, noma'lum, uni o'zim ham bilmayman. Mana hamma yoq buzilib, talon-taroj ishlari boshlab yuborilgan. Sport kompleks boshlig'i Arabov, uni zavqozi Rasul uzi talon-taroj ishlarini boshlab yuborgan. Lekin men reabilitatsiya markazi bilan qayerga ko'chib ketaman? Hali hech kim ruxsat bermagan, qog'ozga qo'l qo'yilmagan, shu kompleks buzilsin degan buyruq yo'q. Arabov bilan Rasul Zavxoz buzib talon-taroj ishlarini boshlab yuborgan. Svet gazlar uzilgan. Toklar uzilgan. Mana marhamat. Talon-taroj ishlari buzilish ishlari avjida ketyapti. Lekin 3 ta farzandim bilan men yashab o'tiribman. Reabilitatsiya markazi bu. Talon-taroj ishlari davom etyapti. Yuqoridan hech qanaqangi buyruq yo'q. Hamma narsa aqf eshiklarni mana qo'parib olishyapti. Yuqoridan hech qanday buyruq bo'lmagan. Mana tomosha qiling. Qarang. Quruvchilar kelmagan. Kattani o'zi talon-taroj ishlarini olib boryapti. Senlar ol biroz ustdan kulib turgan, senlar ustiga men kulaman ol. Bularni sassiq alkash rabochilari ham ustimizdan kulib yotibdi bizda. Arabov bilan Rasulda. Ayollar reabilitatsiya markazi. Yangi remont bo'lgan zdaniya. Yangi sportida joylashgan. Mana buzilib boshladi. Men 3 ta farzandim bilan yashab o'tiribman. Bilmayman bu hokim qayerga qarayapti. Nimaga ayollar reabilitatsiya markazi bilan bizni ko'chirmayapti? Mana ustimizga mashinalarni olib keldi. Tezroq chiqsalaring buzamiz deyishyapti. Chorasini ko'radimi yo'qmi yoki Surxondaryo O'zbekiston beyiga qolganmi?